Qizlar, man 44 yoshdaman. Hozir man sizlarga 44 yoshda qanaqa yosh ko'rinish sirini o'rgataman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Так, мицеллярный ishlatadigan doimgidek. Makiyajni yechib olamiz. Birinchisi умывалка. O'zi bu protsedurani шея, декольте bilan qilish kerak. Videoda ololmayman. Ikkinchi protsedura интимная pudra. Normasi. Endi sizlarga savol. Интимная pudraga suv o'rniga nima aralashtirdim? Qani, topinglarchi. Qizlar, интимная pudrani quruq yuzlarga bir haftada bir marta, yog'li yuzlar uchun haftada ikki marta ishlatsanglar bo'ladi. Lekin shu usulda ishlatsanglar, effektini ko'rasizlar. Проблемный zonani, kir ko'p yig'iladigan joylarni массажный движение qilamiz, qizlar. Man salfetkada artib ko'rsataman, sizlar suvda yaxshilab yuzinglarni yuvasizlar. Qizlar, yaxshi kosmetikadan ishlatsanglar, mana effekt. Просто yuvganinglarni o'zida. Keyingi etapimiz kisloты. Kisloты bir haftada bir marta quruq yuzlar uchun. Yog'li yuzlarga ikki marta, uch marta qilsa ham bo'ladi. Qizlar, SPF bo'yin ham esdan chiqmasin. Kislota bilan интимный pudradan tashqari qolgan etaplar har kuni qilinishi shart. Qizlar, qalay, zo'rmi? Ishlatgan mahsulotlarim sizlarga qiziq bo'lsa, kommentariyga plyus belgisini qoldiringlar.